Har bir maktab ortida faqat devorlar yoki sinfxonalar emas, balki katta orzular, ezgu niyatlar va fidoyi insonlar turadi. Bugun biz ana shunday inson Zuhriddin Akbarov rahbarligidagi maktab hayoti bilan tanishamiz. Shu maktabga kelganimda 600 nafar oshiqroq o'quvchi bor edi. Mana hozirgi kunda salkam 900 ta bola bo'ldi. 2022-yilga o'tgandan keyin mana shu maktabimiz chekkasida ta'mirtalab bino bor. Shu ta'mirtalab binoni 120 o'rinli qilib homiylar ko'magida remontdan chiqarib yangi o'quv yiliga tayyorladik. 120 o'rinli sinfxona, 6 ta sinfxona, koridorlar juda ham chiroyli zamonaviy sinfxonalar bo'ldi. Keyingi yiliga mana ko'rib turibsiz, 2023-yilda open budjet tashabbusli ochiq budjetda mana 180 o'rinli boshlang'ich sinflarimizga qo'ydikda. Bir halol haqiqatdan ham jamoamiz hamda shu mahalla qishloqlarda yaxshiligimi binoni yutib oldik. 3 oyda bitirib topshirishdi bizga. 3 oyda. Mana xudo xolasa 54 yil bo'lgan ekan bu maktab tashkil qilinganiga. 1971-yil tashkil qilingan ekan. Sport zal bo'lmagan ekan. Yana ochiq budjetda o'ynadikda, tashabbusli budjetda o'ynab turib, yana sport zal yutib oldik. Bu ham shu qishloqda, shu mahallalarimizda yordami bilan yutdik. 1,5 milliard. Mana sport zal zamonaviy 12 ga 24 ta qizlarga kiyinish, yechinish xonalari bor. Juda ham bir mazza qilib bolalarimiz o'ynayapti. Mana shu yerda 9 ta fandan doskalar qildik. Begzodjon Odiljonovich juda tez tumanimiz hokimi kelib turishadi. Hayron qoldim. Qiziqarli savollar yozishadi fan o'qituvchilarimiz. O'quvchilarimiz chiqib o'zlari ishlashadi. Bizning maktabimizda 65 nafar pedagog xodim faoliyat yuritadi. Ustozlarimizda hammasi kadrlar salohiyati yuqori. Ingliz tili ustozlarimizda hammasida sertifikatlar mavjud. Hello everyone, we are glad to see you there at our school. I study this school number 15 after hard studying, and I will take certificate by helping my teacher. Hozir men shu yerda turgan bo'lsam, mening kichik yutuqlarim bor bo'lsa, bu oilamning ishonchi, ustozlarimning sabri, maktabimiz tashabbusi va kitobning mo'jizasidir. Maktabda faqat fanlar emas, hayotiy bilimlar ham o'rgatiladi. Hozirda texnika va texnologiya juda ham rivojlanib bormoqda va bir-biri bilan axborot erkinligi, axborot uzatish juda keng ommalashyapti. Bu bir tarafdan ham ijobiy va ham salbiy oqibatlarga olib kelmoqda. Chunki haddan ziyod axborot vositalariga o'quvchilarning bog'lanib qolishi natijasida ularning dunyoqarashini susayishiga, fikrlash tezligini pasayishiga va hatto xotira tezligini suslashiga sabab bo'lib kelyapti. Shuning uchun ularning dunyoqarashlarini kengaytirish, fikrlashlarini yanada erkinlashtirish maqsadida biz Najot ta'lim klubini tashkil etdik. Mental arifmetika to'garagi esa o'quvchilarning diqqatini, xotirasini va mantiqiy fikrlashini kuchaytirmoqda. Maktab hovlisining o'zi ham ta'lim maskaniga aylangan. Hovlidagi katta shaxmat taxtasi bolalar uchun katta ilhom manbai bo'ldi. Biz bo'sh vaqtimizda bu yerda o'rtoqlarimiz bilan o'ynaymiz. Ustozimiz Eldorjon domla yordam beradi. Maktabimiz direktori tashabbusi bilan har bir sinfimizni alohida bir yo'nalish bo'yicha nomlaganmiz. Masalan, mana bu sinfimiz ichki ishlar sinfi, bu sinfimiz hokimlik sinfi, bu sinfimiz o'sha vazirlik sinfi. O'quvchilarimizda mana yoshligidan boshlab shu fanlarga qiziqish bo'yicha shu sinflardagi ma'lumotlarni o'rganish bilan ham o'sha kasblarga yo'naltirib boryapmiz.
o'qituvchi, mana o'quvchi hamda ota-ona mana shu formula bo'yicha qarang, eng yaxshi natija ota-ona bilan ishlash deyilyapti hamda ustoz yo'lni ko'rsatadi. Ammo yurish sizning zimmangizdagi vazifadir. O'qituvchi nur tarqatuvchi oftobga o'xshaydi. Ba'zan haqiqiy qahramonlar sahnada emas, balki sinf xonalarida, maktab hovlisida yashaydi. Ular kelajakni tarbiyalaydi. Zuhriddin Akbarov ana shunday insonlardan biri.